Akman Yunusov degan birodarimiz, ustoz savol, Muhammad sallallohu alayhi vasallamning qabrlari yer yuzida eng aziz va eng ulug' joy deb bilamiz. Biroq payg'ambarimizning qabrlari hatto Allohning arshidan ham azizroq va ulug'roq deb eshitdim. Bu haqida ko'p ulamolar ittifoq va ijmo qilishgan ekan. Siz shu haqida nima deysiz? Men tushuna olmadim. Sizdek aqlli, farosatli, ilmli insonni ustoz deb bilish biz uchun faxr. Alloh sizdan rozi bo'lsin, barchamizdan rozi bo'lsin debdilar. Qabr payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning yotgan joylari yer yuzidagi eng aziz joy deyilishiga sabab u joyda yotgan zotning e'tiboridan. Nabiy sollallohu alayhi va sallam o'sha yotgan joylari yer yuzidagi har qanday joydan afzal hisoblanadi. Afzal hisoblanadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning arshdan ham afzal ekanliklari to'g'risida islom ummatining ijmosi bor degan ulamolar bor. O'sha nimaga desa, payg'ambar alayhi salatu va salomni butun dunyoga rahmat qilib yuborilganligi oyati dalil. Ba'zi hadislar bor. To'qima hadis deydi ulamolar, to'qimaligi aniq. Laulaka va ma xalaqtul aflak degan hadis deb aytishadi, to'qima. Ali al-Qori buni mavzuotda zikr qilganlar. Agar siz bo'lmaganingizda falaklarni yaratmasdim degan. To'qima. Lekin ulamolar buni ma'nosi sahih deyishgan. Ba'zilar mana shuning ma'nosi sahih. Qaysi jihatdan ma'nosi sahih desa, payg'ambar alayhi salatu va salomni butun olamlarga rahmat qilib yuborishlik oyati bunga dalolat qiladi deyishgan. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Sizni faqat va faqat bütün olamlarga rahmat qilib yubordik. O'sha olamlarga arsham kiradi. Bütün olamlarga arsham kiradi. Payg'ambar alayhi salatu vassalom yaratilishlari. Alloh subhanahu va taoloning yaratish maqsadida boshqalardan ko'ra ustun turadi. Payg'ambar alayhi salatu va salomning maqomlariga hech bitta boshqa maqom yetmaydi. Boshqa maqom yo'q. Payg'ambar alayhi salatu va salom maqom Mahmudga erishadigan zotlar. Boshqa bu maqom yo'q. Shundoq zotning ummatimiz biz. U qabr o'sha ma'noda ustun turadi. Ummatning bu e'tirofi bu. Ahmad Rifoiy rahimahulloh qabrga borganda shuni she'r qilib aytganlar. Butun yerdan afzal, arshdan ham afzal bo'lgan ey qabr sohibi degan ma'noda she'r aytganlar. Dalili bor buni. Ma'nosi bor ya'ni, oyatdan dalillari bor, ya'ni buni tushunsa bo'ladigan vaziyati bor.